Qabrdagi ilonlar. Har doimkidek peshin namozini o'z vaqtida o'qib bo'lgach, janoza namozini o'qishga tayyorgarlik ko'rildi. Mayit menga yaqin insonlardan birining farzandi bo'lgani bois, uni ko'mish marosimida ham qatnashdim. Mayitni qabr tepasiga olib kelishdi. Shu payt Gorkov meni bir chetga chaqirib qoldi. Kechirasiz, men hozir sizga bir narsa aytaman. Faqat buni mayitning otasi eshitmasin. U shunday dedi-yu, meni pastga, lahat ichiga tushishimni taklif qildi. O'lik qo'yiladigan xilxonaga tushdim. U yerda ikki katta ilon o'rmalab yurardi. Shunda gap nima haqida ketayotganini angladim-u, yuqoriga chiqdim. O'likning otasini bir chetga chaqirib, o'g'lini qabrga o'zim qo'yishga ruxsat oldim. Bolasining vafotidan hali o'ziga kelmagan ota rozi bo'ldi, lekin hali nima voqea ro'y berganini bilmadi. Qabr ichiga tushdim va ilonlarga qarata shunday dedim. Bilaman, sizlar Alloh taolaning amri bilan kelgansiz. Bilaman, sizlar hozir mayitni azoblaysizlar. Bilaman, bunga hech kim hech qachon to'sqinlik qila olmaydi. Va yana shuni bilamanki, sizlar Alloh nomini o'rtaga qo'yib so'raydigan narsaga qarshilik qilmaysizlar. Iltimos dedim ilonlarga qarata. Men hozir mayitni qabrga qo'ymoqchiman. Uni yerga qo'yganimdan keyin nima qilsangizlar o'zlaringiz bilasiz. Lekin iltimos, qo'yib olgunimcha bu yerni bo'shatib tursangizlar. Shu payt qiziq hodisa ro'y berdi. Ilonlar mening ko'zim ilg'amagan, oyog'im yonida turgan bir teshikka kira boshlashdi. Oyog'imni biroz buyoqroqqa tortmoqchi edim, kutilmaganda teshikka butunlay kirishga ulgurmagan ikkinchi ilonning dumi oyoq kiyimimga tegib ketdi. Dahshat. Garchi ozgina silab qo'ygan bo'lsa ham bu ilonning dumi butun badanimga og'riq sochib yubordi. Biroz turib qoldim, chunki oyog'im birdaniga muzlab qolgandi. Joydan ko'tarilmasdi. Subhanalloh. Azob beruvchi mahluqotning silab o'tib ketgani shu bo'lsa, birozdan so'ng qabrga qo'yiladigan yigitning ahvoli nima bo'ladi? Xayolimga kelgan fikrdan seskanib ketdim. Oyog'imni bir amallab ko'tarib tashqariga chiqdim. O'likning oldiga keldim va ko'zimning yoshini otadan oyog'im og'riyotganini to'planganlardan berkitishga urindim. Eng dahshatli tomoni, hozirgina bu dunyoga tegishli bo'lmagan azobni tortganim uchun qabr ichiga tushkim yo'q edi. Ammo mayitning otasiga va'da qilib qo'yganim bois, noiloj o'likni yerga qo'yib chiqdim. Chiqayotganimda yurak yutinib qabr ichiga bir qaradim. Ilon shaklida kelgan azob farishtalari o'z joylariga chiqishga ulgurishgandi. 35 yoshli yigitni ko'mdik. Keyin uning tanishlaridan bir amallab surishtirdim. Ma'lum bo'lishicha, yigit tirikligida odamlarni aldab pullarini talon-taroj qilishni kasb qilib olgan ekan.